Assalomu alaykum. Suhbat TV aziz obunachilari, mana bu yerda ustakalarimiz trevetingni boshlabdi. Mana qanday qilyapsiz buni? Bilmaganlar yoki endi ishni boshlayotganlar yoki sizni chaqirmoqchi bo'lsa, boshqa rayonlargami boraverasizmi? Mana biz Ash rayonidamiz. Hozir Jigda qishlog'ida olyapmiz. İşte mana endi boshlanishi. Bu klev urganizm orqasiga buni ularni urib qo'yibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugün biz 3D Palasa fasonini boshlaganmiz Jigda qishlog'ida. Buni birinchi etapi eski urilgan ekan va shpaklyovka qilib vodoemulsiya o'tilgan. Uni ustidan biz 3D ni boshlaganmiz, ya'ni trevetingni. Betona kontakt obязательно o'tiladi. Uni ustidan plitishni hozir gruntovkalarni berilgan jarayon. Bundan keyin trevetingni boshlaymiz. Narxnavolari 75 somondan to 100 somongacha qilib yuribmiz hozir. Boshqa rayonlarga bo'lsa ham xudo xolasa nasib qilsa borib xizmatda bo'laveramiz. Nomeringizni opisaniyaga yozib qo'yaman, eslashda işte murojaat qilaveradi. Xudo xolasa 3 seriya qilamiz, mana hozir 1-seriyasini chiqarib, 2-3-larni